Nexia bir so'ragan obunachilarimizga 1999-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir akalar mana ko'r. Nexia bir so'ragan obunachilarimizga 2005-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir. Kraskalar roza deysiz. Nexia bir so'ragan obunachilarimizga 2007-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir. Nexia so'ragan obunachilarimizga 1998-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir akalar. Chiqollar ham yangisidan qo'yilgan, tugab qolmagan chiqollar hammasi. Variantga ham beraman. Boshqa qanchasini bersak? Boshdan 20 masini bersa qolgani variantiga 15-20 bersa bo'ladi. 15-20 bersa qolgani variantiga kelsa bo'ladi. Nexia bir so'ragan obunachilarimizga 2006-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir avtomashinasi. Barterro faqatgina Damas avtomashinasiga. Qayerdagi? Nexia bir so'ragan obunachilarimizga 1997-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir qizil rangda. Nexia bir so'ragan obunachilarimizga 1999-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir akalar mana ko'rib turibsiz. Son stramblor motorli avtomashina. Hop, hali hech qanday metan qo'ymadim deyapti akamiz, faqat benzinda yurgan deyapti. Mana akkumulyatorlarimiz. Tarafidan ko'rinishi mana. Balonlarimiz yangi balonlar. Salonni ko'rsak. Mana eshik ochgan. Aka, audioni o'chirib turasiz aka. Polik chiqol bor, baram bor avtomashinada 346 ming probeg bo'lgan. Mana audio sistemasi, pultlar ham mana. Pultlari ham bor. Orqasi ochiq. Shunkasi yo'qmi aka? Shunka qilingan. Mana orqa eshik ochiqlari, orqada ham poliklar, chiqollar hammasi bor. Kraskalar tozami? Toza, kapot ichida bor, hozir. Kapot ichida hoziroq bor ekan. To'rtta balonimiz ham yangi. Mana zapas balonimiz ham bor. Aka, bunga umuman gaz qo'yilmaganmi? Yo'q, o'zi gaz qo'yilgan. O'zi gaz qo'yilgan. Bir qo'li? Men 3-chi egasi, Toshkentda bo'lgan egasi. Ha, Toshkentda bo'lgan 3-chi egasi ekan akamiz. Narx qancha bo'lyapti? Narx hali savdo bo'lganda 52 deyapmiz. 52 million narx qo'yishadi hali savdo bo'lgan. Endi chiqqan avtomobil. Qanchadan o'tib kelishamiz aka? Kelishamiz. Telefonda kelsak bo'ladi. Variantiga ham kelishamizmi yo'qmi? Naqdda kelishamiz-a. Telefon nomerini aytib qo'ying. Telefon nomerini o'zingiz aytaman. Nexia bir so'ragan obunachilarimizga 2005-yilda ishlab chiqarilgan. Nexia bir. Kraskalar roza deysizmi aka? Ha, bir chirigan joylar. Chirigan joylar qilingan faqat-a. Ne strasmni ular bu darvoz kraska bo'lmagan. Konstramlar motorli avtomashina metallagacha bor. Akkumulyatorlar holatini ko'rib turibmiz, belkalarimiz 2005. Balonlarni qarasak. Balonlar yangi balonmi? Yangi balon qo'yilgan. Hova. Sonra eshik ochiqlarimiz, polik chiqol hammasi bor, param bor akalar. Chiqol hali yetarli qolmagan, chiqol ishlasa bo'ladi bemalol. Hop, 241 ming probeg bo'lgan. Orqasini. Ochiqmi? Ana orqa eshik ochiqlarimiz. Orqada ham poliklarimiz, chiqollarimiz bor. Mana ekada yon tarafdan ko'rinishi. Hop, temir metanimiz bor. Choklarimiz, zapas balonlarimiz bor. Aka, narx qancha bo'lyapti ekan aka? 55 deyapmiz aka. 55 million narx qo'yishyapti. Variantiga ham kelishamizmi aka yo'qmi? Naqdga kelishamiz. Faqat qayerdagi? Qumqo'rg'on. Qumqo'rg'on tumanining avtomashinasi. Savdosi qanchagacha bo'lyapti aka? Endi birinchi chiqishi hali endi bo'lyapti savdo. Qanchadan o'tib kelsak bo'ladi aka siz bilan? Dedingiz endi qancha? 50 dan oshsa olasiz. 50 dan oshda kelishamiz. Telefon nomerini aytib qo'ying. 97 kod bilan. 342 78 75. Nexia bir so'ragan obunachilarimizga 2007-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir. Hop, Donus 1.5 ta avtomashinamiz, metallar ustunovka qilingan. Akkumulyatorlarimiz ham do'kor. Akkumulyator qaysi yangi? Kraska tozami? Kraska toza. Balonlarimiz yangi holatda turibdi. Salonni ko'ramiz hozir. Mana salon eshik ochiqlarimiz, poligimiz bor, chiqollar qilinmagan, barlar bor avtomashinada. Audio sistemani ko'ramiz. Probegimiz 209 000 km masofani bosib o'tgan. Salonda boshqa o'zgartirish yo'q. Orqasini ochib qo'ysak. Shunga ham bo'lganmi aka? Bir xil mashina. Ana poliklarimiz bor, orqalar chiqol holatlarini ko'rib turibsiz.
Oha bugün yoksa dedi. Allah korkmuş ya. Orkada ben temir metanı var ekeler hazır. Çoklarını görürüz. Ha, çokları. Zapatlanlar göğe durdu. Akın narı kança böyle yaptı ki? 55 aytılışı. Aytılışı 55 milyon narı koyuluyor. Variyantı kem veremez mi ki yok mu? Variyantı yok fakat narı olsa gelişti olur. Hayırdır ki? Den oldu ki mi? Den olmuş. Den oldu özüm. Savdası kança kişi böyle yaptı ki? 47'e var. 47'e? 47'e var koyun savdası belirmeyi. Endi 47'den hazır olsak gelişsek böyle de. Telefonu numara ayıp koyun? 99. 99 798. 12 42. 12 42. Nexia so'ragan obunachilarimizga 1998 yilda ishlab chiqarilgan Nexia bor ekan. Samsung bidor motorli avtomashina. Ancha gaz bombalar ustunga qilinmagan. Yo, mana bu gaz bombalar bor ekan, problem bor ekan akalar. Mana akkumulyatorlarimiz. Odatda turibdi. Otlabas. Balonlarimiz, o'sha balonlarimiz mana yangi. Balli yetdilar. To'yib o'tdi. Yaxshi, qolganlarimiz, chiqollarimiz hammasi bor. Chiqollar ham yangisidan qo'yilgan. To'yib qilmagan chiqollar hammasi. Energmanga telefon. Hop, pul yo'q ekan. 122 000 probek bo'lgan avtomashina mana. Boshqa o'zgartirish yo'q degan. Orqasi ochiq. Orqa eshigi chiqqanlar mana, orqada ham poliklarimiz, chiqollarimiz bor. Ortasında temir metanı. Temir metanı bor ekanlar. Mana çok kısımlarımız zapaklananlar joyiga turibdi. Oldu. Kraska tozami ekan aka? Kraska kuygan joylari bo'lgan, kirishga qapon bo'lsa kuyib qolgan bo'lgan. Ha, kuyib qolgan joylari shunchaki tepilgan. Hammasi motor xadavaylar chetga. Narx qancha bo'lar? 40 million narx qo'yilar. Variant beramiz. Variant kim veren? Başta kaç asını versek? Başta 20 asını versek. Başta 20 asını versek, yani variant 15-20 versek burada. 15-20 versek, o yani variant gelirse burada. Telefon numara ayı var. 91 kolu var. 228. 18 43 rakamları. Nexia bir söylegen abunatçılarımız ki 2006 yılda işlep çıkarlayan Nexia bir abunatçılarımız var. Son stran bir motorda konteynerler var. Metanlar geçiyor, sonuçta kılınken akumulatörde yani dört. Kraska tozami ki? Bir karşılıydı. Bitten sonra balonlarımız yani balonu koyup yine gel. Salonu görsek. Sonra işi karşı kadarda kadar. Polit bor, çol bor otomaşine de. 139 bin brebek bugün bana. Magnetofonimiz ham bor. Qo'shimcha salonimizda o'zgartirish yo'q. Orqasini ochamiz. Orqa eshigi ochib keladi. Orqada ham bo'lik kichqonlar bor. Yunona qilingan ekan. Mana bu tarafdan ko'rinsa, orqasini ochib qo'yamiz. Mana metani. Zapas balonlari ham joyida turibdi, chokini ko'rsak. Kraskasi bir qarshi edi. Beton supurishda ekanmiz. Toza. Aka narx qancha bo'libdi? 50 million deyapsiz. 50 million narx qo'ya. Varianti ham bormi? Yo'q, varianti yo'q. Damas'ga barter. Barter va faqatgina Damas avtomashinasiga. Qayerga? Qumqirg'on. Qumqirg'on tumani avtomashinasida. Savdosi ham bo'libdimi? Qanchagacha bo'ldi? 46 so'radi. 46 so'rab bermadingiz. Dedingiz qanchadan o'tib kelishamiz? 47 bo'lsa oxirgi narx kelsa bo'ladi. Telefon numara ayting. 91 kodi bilan 580 3090. Nexia bir so'ragan obunachilarimizga 1997 yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir qizil rangda, son tramvaylar motorli avtomashina, metallarimiz bor. Hop. Bu ustdan qayta bir sepilgan aka? Yo'q, sepilmaydi. Radnoyma. Şu kirela bo'lgan. Ha, kirela bo'lgan. Baronlarimizning o'rtasida senda turibdi. Salonni ko'ramiz ekanlar. Salon eshigi ochiqlari, polizamiz bor, chiqoldi ko'rtirimiz, yurgan Nexia yozilamiz bilan, nikellar bilan. Hop, probeg 362 000. Mana,
3 kilometr. Ana audio sistemasi ekanlar. Hop, salonni boshqa o'zgartirishimiz yo'q. Orqasi ochiq. Mana orada eshik ochiq. Mana ikkinchi pan. Polik borch hol bor ekanlar mana. Bu yoqda mana tapetaga tashlagan narsalarim bor ekan. Uzur da var. Görme kovandı. Hani metallar mı? Hani ki tapas var onda. Hani sizin size ki yıkasın? Nart kança böyle peki? 36 mi? 36 mi? Nart bu işe. Variantı gibi vermeyiz mi? Yok, variant. Nart bir satan. Nart bir satan bize hayırlı ki bu? Jaguar. Japon otomobili avtomashinasi. Savdosini bilyaptimi? Qanchagacha bo'lyapti aka? Savdo 32gacha bo'ldi. 32gacha bo'lib bermadingiz-a? Yo'q. Naqdi bo'lsa qanchagacha kelsa bo'ladi? 33 beraman. 33 kelsa. Nomeringizni ayting. 91 91 kodi bilan. 911 911 3311. 3311.